Nurullo darvozalardan yana bir ajoyib bo'lgan Taraqposon darvozamiz. Darvozamizni ko'rib, o'zlaring bir baho berishlaring mumkin. Darvozamizni qisqacha tanishtiradigan bo'lsak, yo'llari 8 ga 12 profilda bo'lgan, taglari 12 lik shivillarda bo'lgan. Ichlari, qovurgalari 6 ga 4 ikkili стена dan foydalanganmiz. Listlarimiz 108 шумка holatda bo'lgan, mana ko'rishlaringiz mumkin. Yo'llariga 30 sentdan одначка qilib berganmiz, tevasiga 45 sent qilganmiz. Tahyamiz qismiga, ochilmaydigan qismiga lazer gullardan foydalanib element qilib berganmiz. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Nurullo usta doim aloqada.